Qimirlama, qimirlama, mana qaychini uchi o'tkir. Ona, bittaroq olib keldim. Olib borib berda, pulini qaytarib olib kel. Pulga mana yeb kelaman. Toshni tomirini yeb, pulni qaytarib olib kel dedim man senga. Hope. Qimirlavermasan ham. Och, og'zing och. Tishlama qo'limni. Mahkam ushla, e. Buni мороженое yeyishdan oldin o'ylash kerak edi. Och. Endi san og'zingni och. Och. Oy, qayerga qochyapsan? Ana shira qo'yganim kerak ketdi bu. Mana shunaqa paytda mana kerak bo'ladi bu. Ko'tar, bo'yning ko'tar. A, yaxta ekan. Ha, issiq bo'lsinmi? Qizi yopdi endi. Bir yoqda bir qizdiryapti deysan. Qitig'im kelyapti, aya. Qimirlama, yot. Arqonga shashka o'ynasa bo'lar ekan, a? Qani, shashka o'ynay, jinnimisan, bo'lmaydi-ku. Mahkam yo'q-ku, bu aytyapti-ku. A, jim o'tirib chiqyapti o'zi. Qattiq qilibsan. Nima qildilaring yana? Kon kirgan oyog'iga. E, shoshma. Ona, ona, keling, keling, keling. Ona, maytlar hidlay, kallasi shamollashlar ola ekan. Yaxshilab hidlasan. E, ko'zimga kirdi. Ay, chuqur chuqur hidla. Burning achib ketishi kerak. Uyga ham olib kir, viruslar o'lsin. Yana ehtiyot bo'l, cho'g'ini yerga tushirma. Hay. Nima, shalg'am yemayman, kartoshka yeyman. Kim aytdi shu gapni? Nimaga yemaysan shalg'am? Yaxshi-ku. Зубной pasta qayerga qolibdi endi? Kim aytdi senga issiq choynakka tek deb? Ha, men bilmadim-da. Aya, qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor, ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha, Tozajonga tegdi bu sumarlar. Aka, o'zi shunday qilinadimi? Men bilaman, shunday qilinadi, qil tamom. Ay, loyni shunday shuvaydimi? Ay, bular odam bo'lmaydi bular.